qadim qadriyatlarimizning qadimiy ohangi. Evvel boshlab xudoni yod etilar yar payg'ambarlar vini shod etilar yar. Xorazm xalfachilik yo'nalishining mohir ijrochisi, shaydo dillarga shodlik ulashtiruvchi hofiza Guli Shaydo ko'ngillarni shodlashga chog'landi. Sanat sirkizim dinchim yo'qoldi. Xush biling aqlimni xoshimni oldi. Sanat sirkizim dinchim yo'qoldi. Xush biling aqlimni xoshimni oldi. 18-iyun 21:10 albatta TTV'de. John Lee efirda. John Lee ijro zavqidan bahroling.